Mayli, jo'ra, yaxshi qil. E, aytgancha anavi eshitdingmi? Ko'chada bo'ri odam paydo bo'ldi. O'zi odam ekan-u, oy to'lishgan payti bo'riga aylanar ekan. Jo'ra, bugun sizlarga qolsamchi? E, bilasan, jiyanlarim to'la, joy yo'q. Nimachi, суточный kvartira yo'q mana shu дом larda. Ertalab tushib bilan chiqib ketaman. Ha, uyingga ketaver, yo qo'rqyapsanmi? Yo'q, bo'pti, bo'pti. O'zimni chalg'itib yetib olaman. 10ga kirganda tug'ilgan kunim zo'r bo'ladi. Hamma qarindoshlar kelgan. Maktabni bitirganda выпускной qilganmiz, hamma xursand edi. Ey bola. Ey bola! Kimsiz? To'xta, yo'limdan adashib qoldim. Katta yo'lgacha birga ketamiz. Men bu tomonga ketyapman. Aldama, bu yoqqa ketyapsan. Yo'q. Anga bir gap aytaymi? Mani suyagim yo'q. Jon aka, unaqa qo'rqitmang, qani bering. Bu aka, jon aka, bor suyagingiz. Yo'q, qizlarga suyagim yo'q. Qizlarga nimangiz yo'qligini menga nima qizi bor, qo'rqitmang aka. Oy sendan iltimos yo'llaring yo'l. Men ham aytaman. Bo'ri odammisiz? Yo'q. Oldinga o'tib ol. Ha, pishdi. O'ylaganimdek endi bo'g'izlab tashlaydi arqamni. Bekor asabini buzdim-da. Ana, aytdim, aylanyapti, bo'riga aylanyapti. Oy sendan iltimos, yoritmay turib uni bo'riga aylanib qolar ekan. Aka, Tilni tortib zo'rga beryapti. Aka, bo'ri odam bo'lsangiz rezga aylanib qo'yavering. Bexosdan aylansangiz qo'rqib ketaman, aka. Yurak dosh bermang. Aylanavering, chidayman. Yal! Yo'q orqasi. Boshlandan. Orqamga qara, nimadir kirib ketdi, chaqyapti. Yo'q, voy la'nat pashsha. Hozir olib tashlayman. Ana. Aka, to'yib ketdim. Yurak 720 uryapti, aka, aylaning bo'ldi. Yetib keldik, aka. Aylanaymi? Aka, durrakmisiz? Bo'riga aylaning deyapman. Oyda yorug' yetmayotgan bo'lsa, mana спичка yoqib turaman, aylaning, aka. O'rmonni qarash, go'zalligini. Ammo men qo'rqib ketyapman. Nimadan qo'rqasan? Katta ko'cha bilan ketsak emasmidi? Qanaqa katta ko'cha? Mana shu yerda yaxshi. Ya qo'yag'la qo'rqitishma. Ya Nozimjon icha g'alati emasmi? Ma ammangni uyiga bor, bu anjan shapalag'i bo'ladi. Nozimjon. Tinchlikmi do'stim? U opongni. Alijon 4 скорость ga urib, ziminga qo'ymasang hozir nimadir bo'ladi-da. Ye onasini yemsa zombiga aylanib qoldimi? Okey. Ya onasini yemsa. Ya onasini yemsin, burgutni kim tishladi? Real zo'r. Barsa zo'r. Real zo'r. Barsa zo'r.